Sayışın. Kaybım dedi. مثبت 28 درجه سانتیگراد می باشد. مسافرین محترم برای راحت و مسئولیت هر شب تیر کو بچه از مزردای شکل یخچال نوعی خود باش بده بگی من ایران بگی نومد طرف تایمانی بری نداره تایمانی ناو اینجا گوشته بگی حالا قابلی مستقیم میدونم گاریش دیگه Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun Qobul shahrining Qoq markazidagi tarixiy bog'damiz. Bobur bog'idamiz. Bu yerda Bobur va Boburiylar bilan bog'liq juda katta tarix yotibdi. Va biz hozir turgan bino oq marmardan qilingan. U Shohjahon masjidi deyiladi. 1647-yilda bunyod etilgan. Bugungi kunda ham yaxshi saqlangan. Ko'rsangiz bo'ladi. Bemalol yoniga borib, bu aynan Balx viloyatida bo'lib o'tgan o'sha yillarda bo'lib o'tgan urushda Shohjahonni qo'lga kiritgan
g'alabasi sharafiga qurilgan masjid deyiladi. Siz bilan hozir mana shu Shohjahon masjidini yuqori qismida joylashgan Bobur qabrini birgalikda ziyorat qilamiz. Ketdik. Men ko'rmagan jabru jafosi qoldimu, xasta ko'nglim chekmagan dardu balosi qoldimu. Zahiriddin Muhammad Boburning eng mashhur g'azallaridan. ما بنا بسیاریش خوش میشن دیگه، چرا دی بسیاریش تشکری نکنه؟ چند کیلومتر میشه یک کوادرات؟ ها؟ یک کوادرات چند کیلومتر میشه؟ زیادن سه ولسوالی رو گرفتن بابا. سه ولسوالی چک ورده. اصلا خراب نیست. ای بابا عینک های خودم یه اصلا چرا خراب بطاق بستیم کنن. Şimdilik zamanı giden gidene, şu gurbet ellerde öldürme beni. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Yo'l yursaga mo'l yurib, Qobil shahridan G'aznaga yetib keldik va bugun buyuk bobokalonimiz olim Abu Rayhon Beruniyni qo'ringohlariga keldik. Men ismim Beruniy bo'lgani uchun ham albatta Beruniy boboni ziyorat qilish qaysi ma'noda ma'naviy qarzim deb hisoblardim. Xudo yetkazgan ekan, shu joygacha keldik. Afsuski qaralmagan. Endi bir paytlar misol uchun gap bo'lganda esingizda bo'lsa, umuman mozorda o'zi yaxshi emas ahvoli deb. Lekin hozir mana ko'ryapmiz, guvohi bo'layotganimizdek mozorda o'zi yaxshi, lekin baribir afsuski qarov yo'q. Hech bo'lmasa tozalab qo'ysa bo'ladi menimcha bu joylarni. Tozalash shart. Xo'p. Mana shu ularning qabri. Rayhon Beruniy bobomizni mana shu yerda yotibdilar. Abu Rayhon Beruniy maqbarasini
ziyorat qilganimizdan keyin uning yaqin hamkori desak ham bo'ladi, Sulton Mahmud G'aznaviy qo'nimgohiga ham keldik. Bilasiz, roppa-rosa 1000 yil oldin G'aznaviy saroyida Abu Rayhon Beruniy o'sha dunyoga mashhur Hindiston asarini yozgan va Hindistonga borib kelgandan keyin ham o'z ilmini mana shu joyda davom ettirgan. Yana bir muhim jihati shundaki, aynan G'aznaviyni hukmronligi davrida aynan mana shu shahar G'azna nafaqat butun Afg'oniston hududida, balki butun dunyodagi eng yirik madaniyat va ma'rifat markazlaridan biri bo'lishiga harakat qilgan. Bu yerda madrasalar bilan birgalikda katta yirik kutubxonalar bunyod etilgan. Shu bilan ham esda qolgan. Undan tashqari yana bitta tarixiy faktni aytib o'tishimiz mumkin. G'aznaviy yana o'zini o'sha boshqa davlatlarga yurishi, xususan Xorazmga yoki Hindistonni oladigan bo'lsak, u Hindistonga 17 marta yurish qilgan. Ya'ni o'zini oldiga qo'ygan maqsadini har doim amalga oshirishga harakat qilgan. Biz hozir Sulton Mahmud G'aznaviy o'sha 1000 yil oldin bu yerda hukmronlik qilgan insonning, tarixiy shaxsning qabrini ziyorat qilishga kelganmiz. Biz hali ham G'aznada yuribmiz. Bugun ziyoratlar kuni bo'ldi. 3-4 ta joyga bordik va hozir endi sho'pirlarimiz o'zgardi. Rustam orqaga o'tdi va oldinda shaxsan shohni evaralari biz bilan yuribdilar. Juda zo'r odamlar. Hozir yana bitta degan joyga boryapmiz. Xullas ziyoratlar kuni bo'lyapti. Zo'r mashina. Division. Aflin dijwar lawas de bunch de kumbeta. Journalism professor at the Uzbekistan World Languages University, which is located in Tashkent. Before, I used to work as a government officer, mostly like a diplomat. I used to serve as a diplomat in London, starting from 1996. Then I moved to Japan, stayed there over 5 years, and then to Russia, visited about 40 countries. For last 15 years, I've been working as a teacher. I already defended my PhD and BSc on the scientific topic, which is called the problems of Uzbekistan's image in the world media. And I also used to work as a press secretary at the government level, in the ministries, and the committees, and including President's office. I was a press secretary of the first president of Uzbekistan, Islam Karimov. So today I want to make a very brief speech on the media. How media can help us to understand. Sorry. Yes. We have also a interpretation. Oh, sorry. Our colleagues. Okay, sorry. I didn't know that. Bismillahirrahmanirrahim. So, Professor comes Fadarilan in our pardon.
هغوی په لومړي سر کې له قدرمن رئیس صاحب څخه ډېره زیاته مننه وکړله چې دوی ته فرصت ورکړه چې تر څو دوی خپله وینا وړاندې کړي. بیا یې خپل ځان معرفي کړه چې بیروني علیموف نومیږي، دی په ازبکستان کې دم کوي. البته د ژورنالیزم په پوهنتون کې استاد ده او د دې تر څنګ دی پخوانی ډیپلومات پاتې سوی ده او د خپل ډیپلوماتیک ماموریت یې له 1996 شروع کړی. په لندن کې، جاپان، په روسیه کې او شاوخوا 40 هېوادونو ته سفرونه کړي دي او دی د ازبکستان د پخواني ولسمشر اسلام کریموف لومړی سکرتر هم پاتې سوی. I'd like to talk about the importance of science communication. Why is it so crucial these days? Because science, for example, in regards of the relations between two countries, I mean, between Afghanistan and Uzbekistan, is very important. Because our academic scholarly area is not too connected yet, you know, because as I understand, these steps, I mean, even today's meeting is a kind of first historical milestone. Lekin asosiy fakultetlari, ya'ni universitet yo'nalishi huquqshunoslik bo'yicha ekan. Huquqshunoslik bo'lganda albatta islom fiqhi bo'yicha deyishdi va juda ko'p oldingi domlalar, ya'ni yoshi katta domlalarning aksariyati Pokistonda o'qib kelishgan ekan, chunki o'z davrida har yili 1 yil davomida, ya'ni Pokiston Afg'oniston uchun 3000 kvota ajratgan ekan o'qituvchilarni va turli sohalarda mutaxassislarni tayyorlash uchun. Albatta bu hajm hozir kamaygan, o'sha nuqtai nazardan ham ularda yosh olimlarga ehtiyoj borligi uchun ham universitetlarning o'zida yosh dissertantlarni tarbiyalash, ularga tezroq o'sha PhD yoki boshqa statusni mavqeni olish imkoniyatini beruvchi turli kurslar tashkil etilgan ekan. Albatta fan rivojlangan joyda albatta mamlakatni rivojlanishi ham, taraqqiyoti ham ta'minlanadi deb o'ylayman. Va bu yerdagi o'sha yoshi katta domlalar bilan alohida muloqot ham qildik ma'ruzamizdan oldin va ularni ham qiynayotgan muammolardan bittasi bu gapni ochig'i aytishdiki, o'sha domlalarni yetishmasligi. Nimaga sababi? Yangi hukumat kelgan paytida, ya'ni 5 yil oldin Taliban kelgan paytda ayrim sabablarga ko'ra o'sha domlalar boshqa chet davlatlarga ketib qolishganini bizga hikoya qilib berishdi va eng muhimi bu narsa, ya'ni o'sha domlalar olimlar yetishmasligi muammosini joyni o'zida hal qilishga harakat qilishayotganini o'z ko'zim bilan ko'rganim uchun ham gapni ochig'i xursand bo'ldim, ya'ni universitetlardagi ta'lim davom etayotganligi. Endi albatta ko'pchilik savol berdi, qizlar bor ekan universitetda. Afsuski qizlar o'qimaydi hozir, ular 6-sinf maktabgacha o'qishga ruxsat etilgan. Undan keyin faqat diniy madrasalarda ta'limini davom ettirishi mumkin. Tabiiyki universitetda ayollar, qizlar o'qishi hozircha to'xtatilgan. Va eng qizig'i, misol uchun turli sohalarda hozir ishlashyapti. O'qituvchilar orasida ayollar bor, do'konlarda sotuvchilar bor, vrachlar bor, lekin ularni o'rniga keladigan boshqa ayollar masalasi hozircha ochiq qolyapti. Bu rasmlarda ko'rayotganingiz o'sha universitet rahbariyati. Undan keyin biz tashqarida o'sha kunni o'zida Kobuldagi eng mashhur jurnalistlardan biri qadrdonimiz Bahrom bilan ko'rishdik. Bu Polo telekanalida teleyulduzlardan biri desak bo'ladi. 5 yil oldin ular Toshkent Kobul o'rtasida va undan keyin biz shaharni aylanishga chiqdik. Yana Kobulni albatta har bir kunimizdan unumli foydalanishga harakat qildik. Kobul shahrida har xil tomondan asosan biz yurganimiz o'sha yangi Kobul deyishdi. Bu siz ko'rayotganingiz Tolibonni gaylari, ya'ni yo'l harakati qoidalariga rioya etishlari bo'yicha mutaxassislar. Va o'sha kuni o'zida biz Kobuldagi eng katta qabristonlardan bittasiga keldik.
afsuski biz endi rejamiz Amir Olimxon Buxoroning oxirgi amirini qabrini ko'rmoqchi edik. Uni bizga topib berisha olmadi. Topganimiz ham uniki bo'lib chiqmadi, ya'ni fakt chek qilinmagan ekan, lekin biz yana bitta manzilda o'sha qabrni ziyorat qilish niyatimiz bordi. U ham bo'lsa Sharq bulbuli hisoblangan Ahmad Zoirniki qabristoni edi. Eng qizig'i, men savol berdim mahalliy afg'onlarga, nima uchun oradan shuncha yil o'tsa ham Ahmad Zoirni yaxshi ko'rasizlar desam, aslida Ahmad Zoir hech qachon o'lmaydi deyishdi. Sababi shundaki deyishdi, u shu qadar mashhur bo'lsa ham, u hech qachon kekkaymagan. Aksincha, kerakli o'sha yordamga muhtoj odamlarga har doim yordam qo'lini cho'zgan deb aytishadi. Va yana bitta qizig'i, hozir bir 75 yoshlarga kirgan afg'on kishi bilan gaplashdim. U aytayaptiki, umrim bino bo'lib, bu qadar katta janoza marosimini ko'rmagandim. Odamlar shunday 10 minglagan, hatto ayollarni, qizlarni ko'rganman, chunki u ham bilasiz, muhabbat kuychisi bo'lgan, dard kuychisi bo'lgan va shu bilan ham bugungi kungacha afg'on xalqini xotirasida, yuragida saqlanadi. Va Kobulda, ya'ni shahri Navda, Kobul shahrining qoq markazidamiz. 23-qavatga chiqdik ataylab. Bu yerda nima uchun? Chunki aynan mana shu nuqtadan Kobul shahri turar joy kaftdagidek ko'rinadi va eng muhimi o'sha Kobul shahrining tarixiga taalluqli bo'lgan barcha eski binolarni, tarixiy binolarni ham ko'rishingiz mumkin. Zamonaviy ko'p qavatli binolarni ham bu yerda ko'rishingiz mumkin va atrofdagi tog'lar, o'tgan kun esingizda bo'lsa, mana bu chap tomondagi Saxiy tog'ining ustiga qurilgan uylar haqida post qo'ygandim alohida va undan tashqari bu yerdagi bir-biridan go'zal bog'larni ham tepadan 23-qavatdan aytganimdek yaxshilab ko'rishingiz mumkin. Yana bir ikkita faktlarni aytish mumkin Kobul shahri haqida. Bilasiz, Afg'onistonning poytaxti va bu yerda ayni paytda 7,5 million odam yashaydi va ana shu 7,5 million odam kamida 7 ta tilda gapiradi. Ben eslab qolganlarim hozir aytib beraman. O'zimizni o'zbek tilimizdan tashqari pashtun, hazara, qizilbosh, tojik, turkman va qashay va boshqa tillarda bu yerda gaplashishadi. Baluch tili ham bor deyishdi do'stimiz va eng qizig'i bu yerda bir tomondan rivojlanishni ko'rasiz, ikkinchi tomondan afsuski o'sha sal rivojlanishi talab etiladigan mahallalarni ham ko'rasiz. Undan tashqari ijtimoiy muammolar ham talaygina va do'stimizning aytishicha suv masalasi ham hozir ko'ndalang turgan ekan. Lekin umuman olganda mana e'tibor bersangiz havosi toza, daraxtlar juda ham ko'p va albatta Kobulga kelishda maslahat bergan bo'lardim. Welcome to Kabul. Biz shu bilan Kobuldagi 4 kunimiz nihoyasiga yetdi. Yana Kam Air aviakompaniyasiga samolyotiga o'tirib Mozori Sharifga qaytdik. Chunki Mozori Sharifda biz Ko'k masjidga, Ravza-i Sharifga kirish niyatimiz bor edi. Albatta bunga ikkinchi urinishda erishdik, chunki birinchi marta kirishga harakat qilganimizda ruxsatnoma so'rashgandi. O'sha ruxsatnomani olishga yana bir 2-3 soat vaqtimiz ketdi, lekin ikkinchi safar, ya'ni Kobuldan qaytganimizdan keyin buni uddaladik. Albatta oldingi kelgan turistlar yoki O'zbekistondan kelgan har qanday delegatsiya mana shu joyda rasmga tushganini oldingi do'stlarimizdan, hamkasblarimizdan juda ko'p kuzatgandik. O'shaning uchun bu masjidga kirmaslik mumkin emas edi biz uchun va Xudoga shukr yetkazganiga hamdlar bo'lsin. Mana shunday o'zimizni ajdodlarimiz qoldirgan bino. O'zbekistondan kelgan har qanday mehmon albatta Mozor Sharifga agar keladigan bo'lsa, bu masjidga kirmasdan ketmaydi.
e'tiqod qilishlaricha aynan mana shu joyda Hazrati Ali maqbarasi joy olgan ekan deyishadi. Hozir ichkariga birgalikda kiramiz va ziyorat qilamiz. Endi boshlang. Eng muhim jihati shundaki, bu masjid nafaqat masalan Mozori Sharifni o'zida, balki butun Afg'onistonda o'xshash yo'q. Va bu yerga keladigan, Afg'onistonga keladigan har qanday sayyoh albatta bu joyga kelishni orzu qiladi. Mana ro'paramizda siz ko'rayotganingiz Hazrat Alini maqbarasi deb e'tiqod qilinadi. Ko'ryapsiz, odamlarning keti uzilmayapti. Bu yerga nafaqat Afg'oniston, balki chet ellardan odamlar kelishadi. Hatto kirayotganimizda yosh katta mo'ysafid amakilarimiz bizga bir nechta tillarda gapirishdi. O'zbek tilida, turk tilida va mahalliy boshqa tillarda gapirishdi. Bu yerda ahamiyatini shu tillar orqali ko'rsangiz ham bo'ladi. Albatta bu joyga ziyoratga keling va niyat qilishingiz mumkin bo'ladi. Va ajoyib go'zal. Mana bizga aytishlaricha mana bu joy, mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bu joylari hammasi oltin surtilgan va tepadagi toshlar feruza qoshdan qilingan deyishdi. Ya'ni bu joyni ahamiyatini ana shu qimmatbaho toshlar va oltindan bilsangiz ham bo'ladi. Bu yerni arxitektura anxoylik o'zbek odam deyishdi. Uni tarixi shu yerda o'zida yozilgan. Mozori Sharifga kelib albatta bu yerga kirishingiz kerak, lekin bitta nyuansini aytishim kerak, maslahat o'rnida. Ya'ni bu yerga keladigan bo'lsangiz, niyat qilgan bo'lsangiz, albatta ruxsatnoma olishingiz kerak. U qanday olinadi? Albatta mahalliy hukumat organlari sizga yordam berishadi. Misol uchun, birinchidan o'sha madaniy meros agentligi boshqarmasidan ruxsat olasiz, undan keyin Afg'on turga boriladi va bankdan ma'lum bir to'lovni qilganingizdan keyin sizga ular rasmiy ruxsatnoma berishadi. Ana o'shandan keyin Ravza-i Sharifga bemalol tashrif buyurib, bu yerdagi ziyorat joylarini tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta Moviy masjidda ta'mirlanayotgan joylarni ham ko'rdik. 40 gradus issiqda ham ishlayotgan ustalarga tasannolar aytdik. Albatta bu yerdagi muhit juda ham bir boshqacha edi va kimni yo'li Mozori Sharifga tushadigan bo'lsa, tabiiyki mana shu Ko'k masjidga albatta borishni men tavsiya qilgan bo'lardim, chunki u yerning ruhiyati, energetikasi va u yerdagi bir tarixiy mazmun mohiyatni albatta o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz va buni his etishingizni men juda ham istardim. Albatta bunday tarixiy joylarni ziyorat qilgandan keyin odamda qandaydir yengillik paydo bo'ladi va aytishlaricha o'sha qurilgan yillarda aynan o'zbek arxitektorlari, me'morlari, anxoylik ustalar buni qurishgan deb aytishdi. Va tabiiyki bundan biz o'zimizni o'zbek ustalari qurganligidan ham nihoyatda g'ururlandik va bu yerda birpas vaqtimizni o'tkazdik. Go'zalligini, binoni go'zalligini, bu yerdagi atmosferani betakrorligi, naqadar buyuk ekanligini ko'rib havasimiz keldi va albatta qaytamiz degan niyat bilan ketdik. Va Mozori Sharifni o'zida ham tabiiyki biz ayron, o'zimizni osh va hokazo lardan tatib ko'rdik va o'sha kuni, ya'ni biz ertasi kuni Aqcha shahriga bordik. Bu Mozori Sharifdan 1-2 soatlik yo'l va u yerda haqiqiy o'zbeklar bilan, mahalliy o'zbeklar bilan ko'rishdik. Mana bu ko'rayotganingiz bu paxta dalasi, ularda ham paxta o'sar ekan. Eski uylar juda ham menga ma'qul keldi. O'zimiz o'sha 70-yillardagi xotir uylarni ko'rgandik. Va mana bu ko'rayotganingiz 400 yil oldingi hibsxona deyishdi. Bu odam esa o'zbek, keyingi 40 yil ichida afsuski hijratda bo'lgan va hozirgi qaytib shu yerni o'zida, ya'ni Aqchani o'zida
qaytadan biznes qilish niyatida yurgan ekan. Bu qatlam ham albatta juda ko'p. U yerda biz eng o'sha esda qoladigani haqiqiy o'zimiz millatdoshlarimiz, mahalliy o'zbeklar bilan ko'rishdik. Ularning orasida kosblari bor, biznesmenlari bor. Oddiy Hudud tarixi haqida gapirib berdingiz, rahmat. Endi oilangiz tarixi haqida, otangizning otalari, bobolaringiz haqida ham gapirib bersiz. Birodar, men aslan Qarish Sheraka paydo bo'lganman. Otam ham sho'ra paydo bo'lganlar, bobom ham sho'rga paydo bo'lganlar. Yerimiz bor, mulkimiz bor. Qaynotamiz Samarqanddan kelib shu ko'chaga o'ltirib, shu masjidga imom bo'lib, qaynotamizni o'sha Abduvali aka deydi, ora vafot qilganlar bechora, aslan Samarqanddan ular. So'ng men kishini qizini oldim, maqsad ularni yo'lga taylamay, birodarjon, Arabiston yeltin, ularni tirikliklari Arabistonga, hammasini o'g'illari o'sha yerga, o'zimni ko'chmanim o'sha yerga, avlodlarim o'sha yerga, do'konim bor. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Katta rahmat. Mehmonda kutamiz, bo'lmasam O'zbekistonga kelasiz. Endi birodar, bu choshga, peshinga birodar, bu kecha sizlarni men qachon qo'yib beraman? Sizlar bo'lganingizda ham mehmon bo'lmasanglar qachon bo'ladi? Xudovan sizlarni mana bu mungli musiqani eshitdik. Dehqon chalyapti. O'zbek dehqoni. Assalomu alaykum do'stlar. Afg'onistondagi o'zbeklar bilan suhbatlarimizni davom ettiramiz. Bugun biz Mozori Sharifdamiz va shu yerda otelimizning oldidagi ustaxonaga kirdik va bu yerda Abdulla aka, ismingiz? Siz bilan tanishsak, ismingiz? Assalomu alaykum, ismimiz Abdullo. Mana shu Mozori Sharifdanmiz. Bizlar taqriban 15 yil bo'ladi ekan mana shu ishkamiz. Mana shu bo'limda ishni qilamiz. Shuga mashallah fe'lan ko'p ahamiyat yaxshi. Hamkorlaringiz kelib mana gaplashdik mana. Zo'r. Bu yerda balon sotasiz-a, demak? Balon sotamiz. Faqat mashinagami yoki mototsikl nimalar ham ko'p ekan? Yo'q, bu mashina motorlarni ishini qilamiz. Bizlar motorlarga shu mashinaga olib beramiz bular. Tushundim. Xo'p, o'zingiz oilangiz, ota-onangiz haqida ular qayerdan? Ular ham borishi, bizlar asli mana shu Afg'onistondanmiz. Taqriban 7-8 kishi Afg'onistonga o'tibdi. Sherga yashaymiz. O'zbekistonga borganmisiz? Yo'q, O'zbekistonga borganmiz yo'q. Borishni istaysiz? Inshaalloh irodasiga boramiz, borsak bir chakar baxir. Bo'ldi, keling. Inshaalloh. Sog' bo'ling. Ishlaringizga rivoj. Tashakkur, sog' bo'ling. Omon bo'ling. Rahmat.
Shu bilan Afg'onistonga 7 kunlik safarimiz tugatildi va yo'lda albatta bizni hurmat qilib gidimiz bizga kutilmaganda sovg'a berdi. O'sha yerda o'zbeklarning to'ni boshqacha hurmat izzat bilan kuzatishda, gapni ochiqman kutmagandim bu darajada e'tibor bo'ladi deb uyiga olib borib shunday e'tibor bilan kuzatib qo'yishdi. Shuning uchun juda minnatdor bo'ldim do'stlardan. Va shu bilan yo'lda qaytayotib biz ko'prikka kirdik. Endi oldin Aqcha tarafdan kirgandik. Bu bilasiz, kanal Amudaryodan qazib kelinyapti. Aqcha tarafda umuman suv kelmagan hali, lekin mana bu ko'rayotganingiz Mozori Sharif bilan Hayratonga yaqin tarafi. Yerda suv bor, lekin hali mana ko'ryapsiz, suv. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Shunday qilib Afg'onistonga qilgan sayohatimiz, bir haftalik sayohatimiz o'z nihoyasiga yetyapti. Biz uyga qaytyapmiz, Xudo xolasa vatanga va eng meni xursand qilgan joyi Amudaryoni bo'yidamiz. Hozir birinchi marta bunday yaqin kelishim va ana yerda Termiz Hayraton ko'prigi turibdi. Biz o'sha yerdan Xudo xolasa uyga qaytamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kuzatuvchilarimga, followerlarimga faollik uchun kattakon rahmat deyman. Omon bo'linglar. Rozi bo'linglar. Boring o'zingiz ham baxtli aylaning. Rahmat sizga. Salom aytasiz. Rahmat. Shu yerning o'zida Rustam bilan xayrlashdik, do'stlarimiz bilan va yaxshi tilaklar bilan yana ko'rish niyatida ko'rishguncha deb qo'ydik va eng muhimi biz olam taassurot bilan O'zbekistonga qaytdik. E'tiboringiz uchun katta rahmat.